Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi, uni ishi og'ir. U sog'inadi, oilani o'ylaydi musofir. Oz qoldi, do'stim, tinchgina sabr qil. Vaqt g'animat, ko'tarilasan bir kuni. Asosiysi bu ko'chadagi ovozlar, osmon bulut, orasidagi qushlar. Sog'intirib mahallamni, ukam, onam, opam, otam, singlim, oilamni, qarindoshlarni. Qaytaman man по-любому tez kunda. Qaytasan san, ey musofir, o'zga yurtdan. U ko'chalarda uchrab qolmaydi pista xola. Pitakli yo'q, baribir mahalla boshqacha. Sog'intirib qo'ydi bu sevgi muhabbatim mani. Asalim, jonim, vatanimdasan-ku san. So'rama qaytishim, vaqti keladi bir kun. Sabr qil, xiyonat qilma, ishonaman. Telefon qilib poyezd o'zim man qilaman. Imodan hammalarga ahvolimni ko'rsataman. Eski rasmlarga tikilib ortga qaytib kelib, onamni sog'inib ko'zlarimga yosh olaman. Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi, uni ishi og'ir. Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi, uni ishi og'ir. U sog'inadi, oilani o'ylaydi.